Ayt, nega holing parishon? Bahodan yuraging ezilyaptimi? Go'yoki kundalik onda birgina sening imtihon baholaring 3 bo'lyaptimi? O'qishda unum yo'q, sinfda tinchlik, imtihon qiyinligi sezilyaptimi? U ham yetmagandek, ustozlaring ham "Institutga kir" deyishyaptimi? Boshimda ilm yo'q, cho'ntakda pulim, maktabni qadrini bilmayapmanmi? Istasam ilmga topolmayman iloj, gar kitobga boqmasam, internet hayotmas. Tandanam, mandanam, undanam, bundanam, bizdanam, zo'rdanam qolar bu maktab. Oqdanam, qoradanam, uzundanam, kaltadanam, oriqdanam, semizdanam qolar bu dargoh. 9danam, 11danam, 1danam, 4danam, sinfdanam, maktabdanam qutularsan bir kun. Chekishdan, ichishdan, behuda yurishdan, internet dardidan asrasin Xudo. 12 sinfda davom et shunday, bir kuni undayu, bir kuni bunday, formang yo'q, maktabni zo'riday, tez darslar tugashin his qilyaptimi? Telefonga berilma, o'tirma jo'ra, o'ylanib o'tirma, tur undan ko'ra, ustozni ilmidan chorasin so'ra. To'xtama toki maktab tugayaptimi, siqilma, mehmonsan maktabda bugun ham, ko'p uchrar yo'lingda o'qigan, o'qimagan ham. O'qiyman desang, endi topilmas iloj, gar yo'lingni topmasang, topmas birov ham. Sandanam, mandanam, undanam, bundanam, bizdanam, zo'rdanam qolar bu maktab. Hayotdanam, odamdanam, maktabdanam, bog'chadanam, ilmdanam, ustozdanam qidirma xato. Direktordanam, zavuchdanam, maktabdanam, sharoitdanam, issiqdanam, sovuqdanam nolima aslo. Bahodan, jazodan, dardi bedavodan, ilmsiz o'quvchidan asrasin Xudo. Siqilma, ishlaring yurishmasa ham, do'stlaring yoningda turishmasa ham, kecha har so'zingga mushtoq kimsalar hatto qo'l uzatib ko'rishmasa ham, siqilma, hali zo'r kunlar keladi, yo'qotganlaringning o'rni to'ladi. Buguncha boriga shukr qil, shunda ertangi kun sening kuning bo'ladi.